Dedilarki, jon shirinmi yoki yor shirinmi? Bir tabassum qildim va yor bo'lmaguncha jonni nima ma'nosi bor dedim. Og'zimdagi ovqat bilan gapirish osonda, yuragimda sen bor ekansan, jim bo'lish qiyin ekan. Allohga omonat bo'l, dedi, ketdi. Kuldim, zotan boshqa kimim borki? Nimaga sevishganlar kuni bor-u, yolg'izlar kuni yo'q. Biz juda ham ko'pmiz. Tushunmaganlar uchun tilimni, vafosizlar uchun yuragimni qiynadim. Sevgi qorin to'yg'azadimi deganlarga bir so'zim. Sen qorin to'yg'azish uchunmi yashayapsan? Muhabbatni sevgandan emas, sevib ayrilgandan so'rang. Sevgini tugashi emas, orqada qolgan hamma narsa yolg'on ekanligi yiqitadi insonni. Qayg'urma, ey do'stim, hamma o'ladi. Kim tuproqqa, kim yurakka ko'miladi.